Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Ehtiromli mehmonlar, birodar arjumandlar. Alloh taolaga beadad hamdu sanolar. Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamga beadad durud va salovatlar bo'lsin. An'anaviy tarzda muntazam ravishda O'zbekiston musulmonlari idorasi tashabbusi bilan o'tkazib kelinayotgan Respublika qorilar musobaqasining 26-chi ko'rik tanloviga xush kelibsiz. Yurtimizning osoyishtaligi, tinchlik zamoni bu ilohiy ne'mat. Bugun xuddi shu sana shu kunda milodiy hisobi bilan 570-yil 20 aprel kuni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam tavallud topgan kun. Ana shu bog'liqlik o'ziga xos ramziylik kasb etadi. Bugun mana shu musobaqani ochib berish uchun hurmat va ehtirom bilan O'zbekiston musulmonlari idorasining raisi muftiy Usmonxon Temurxon o'g'li Alimovni davraga taklif etamiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala al-Qur'ana hudan lin-nas wal bayyinat min al-huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli hay'at a'zolari, qadrli ishtirokchilar va muhtaram mehmonlar. Bugun barchamiz uchun nihoyatda ulug' kun. Katta xursandchilik ayyomi. Alloh taolaning muqaddas kalomi Qur'oni Karimni o'z qalblariga joy qilgan qori va qoriyalar musobaqasi kunidir. Darhaqiqat musulmon kishi uchun Robbisining kalomini o'qish yoki uni tinglashdan-da rohat baxsh narsa bo'lmagan albatta. Janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning eng katta va asosiy mo'jizalaridan bo'lgan Qur'oni Karim insonlarni to'g'ri yo'lga boshlaydigan, aql yurgizib, tafakkur qilib o'qilsa, hidoyatga chorlaydigan muqaddas kitobdir. Inson Qur'oni Karim oyatlarini yod qilgani sari ruhi yengillashadi, zehni o'tkir bo'lib boraveradi, ko'zi ravshanlashaveradi. Alhamdulillah, yurtimiz mustaqillikka erishgandan keyingi yillar mobaynida bir necha bor Qur'on musobaqalari bo'lib o'tdi. Yurtimizning iqtidorli qorilari chet ellardagi musobaqalarda ham ishtirok etib, sovrinli o'rinlarni egallab kelmoqdalar. Buning shukrini qilish har birimizning ham insoniy, ham insoniy, ham islomiy burchlarimizdir. Alloh taolaga va taoladan so'raymizki, bugungi qorilarimiz, qoriyalarimizga o'zi hibsini mustahkam qilib, ularga idrok berib, ularga kuch quvvatlarni ato aylasin. Yana bir bor sizlarni bugungi bir ulug' ayyom bilan chin qalbimizdan muborakbod qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات